Talaba pul o'qidi, yegani yetmadi pul. Bu qanaqa kun? Man kecha boshqacha edim, man kecha. Orzularim ko'p, lekin ularga erishish osonmi? Sani qiynagan savol maniyam qiynaydi, ishongin. Har kun ko'zguga qarab ko'raman buyuk kelajagim. Bugun kechagi odam emasman, kecha boshqacha edim. Man kecha boshqacha edim. Man kecha boshqacha edim. Bugun kechagi odam emasman, kecha boshqacha edim. Man kecha boshqacha edim. Man kecha boshqacha edim. Bugun kechagi odam emasman, kecha boshqacha edim. O'qimaganman yaxshi, koridorda o'tgan darsim esda qolgandi ishga, lekin esda qolmadi mavzu. Qiziqma bu hayot tarzim, hech kimdan so'rama qarz. Ertakni oxiri doim yaxshilik bo'lmaydi, afsus. Talaba pul o'qidi, yegani yetmadi pul. Bu qanaqa kun? Tasodifanmi? Tasodif emas, bu hammasi pul. Shunaqa bo'lish ma'qul, izlanib ko'rmagan bo'ladi qul. Gapim yo'qmasa uzr, ovqati bor, lekin yo'q tuzi, barmoqqa taqishga yo'q uzuk. Bolani qara, hammasi faqat oldinga qarar. Qizingga yoqadi mandagi mansab, u yozadi har kuni direkt пожар. Gapimga javob, bola, uyg'oninglar, bizani davrimizga keldi. VIP har bitta IPda oltita nol bo'ladi endi. Ishla qalay, Muzaffarjon, o'zi tinchmi Guliston? Shuncha qisib keldim, bugun bo'ladi настоящий ish. Yangi yulduzlarga yo'l bersana, davring o'tib, pulni tan ol. Orzularim ko'p, lekin ularga erishish osonmi? Sani qiynagan savol maniyam qiynaydi, ishongin. Har kun ko'zguga qarab ko'raman buyuk kelajagim. Bugun kechagi odam emasman, kecha boshqacha edim. Man kecha boshqacha edim. Man kecha boshqacha edim. Bugun kechagi odam emasman, kecha boshqacha edim. Man kecha boshqacha edim. Man kecha boshqacha edim. Bugun kechagi odam emasman, kecha boshqacha edim. Man kecha.